Qon bosimingiz oshganda siz qanday qaror qabul qilasiz? Oxir oqibat barchasi yuqori sifatli va xavfsiz farmatsevtik yechim topishga taqaladi. Shuning uchun biz bemorlarimizga bizning dori vositasini tavsiya qilamiz. Bu bizning siz bilan baham ko'radigan fidoyiligimiz. Chin yurakdan qilingan ish doimo yaxshilikka aylanadi degan naql bor. Shuning uchun KRKning Perindopril oilasi eng yuqori sifati bilan tanilgan. Bir necha yil oldin KRKda yuqori qon bosimini davolash uchun samarali yechimlarni ishlab chiqish uchun ko'p kuch sarfladik. Men dunyoning nufuzli shifokor va bemorlar tomonidan tan olingan samarali Perindopril vositamiz bilan muvaffaqiyat qozonganimizdan xursandman. Bizning keng mahsulot assortimentimiz yuqori sifatga ega. Chunki biz ehtiyotkorlik bilan tanlangan yordamchi moddalar va yuqori toza faol ingredient Perindopril erbumindan foydalanamiz. Aniqki, biz to'g'ri yo'ldamiz. KRKning Perindopril parchalanish yo'llari haqidagi keng bilimlari formulaga asosiy stabilizatorni kiritish qaroriga olib keldi. Bu yechim patentlangan. Natijada yuqori sifatdagi tabletkalar ishlab chiqarilishiga erishildi. Sog'liqni saqlash sohasida 40 tadan ortiq davlat mutaxassislari KRKning ekspert bilimlariga ishonishadi. KRKning Perindopril innovatsiyalari deyarli 20 yil davomida klinik amaliyotda qo'llanilgan. Har kuni 4 milliondan ortiq bemorlar bizning Perindopril dori vositalarimiz bilan davolanadi. Men KRK jamoasi va bizning yaratgan brendlarimiz bilan juda faxrlanaman. KRK gipertoniya bilan kasallangan bemorlarning ehtiyojlariga qaratilgan eksklyuziv Perindopril dorilar qatorini yaratdi. 30 tadan ortiq turli dozalarda taqdim etilgan bitta tabletkali monoformalar va turli xil kombinatsiyalar sizga bir sutkalik doza bilan eng yengilgan, eng murakkab holatlargacha davolash imkonini beradi. Blisterdagi qulay qadoq va turli paket o'lchamlari, dalillarga asoslangan dori vositalari, 20 tadan ortiq klinik tadqiqotlarda va 100 mingdan ortiq bemorlarda tasdiqlangan samaradorlik va xavfsizlik. Faktlar o'z-o'zidan gapiradi. Tasavvur qiling, yana bir tanlov bor. Neo tanlovi. Yillar tajriba keltiradi va shu bilan birga yangi tendensiyalar va ehtiyojlar ham. Shunga biz o'zimizning keng qamrovli portfelimizni kengaytirmoqdamiz. 5 mg va 10 mg Perindopril argininni o'z ichiga olgan yangi mahsulotlar. Kamroq yordamchi moddalar bilan yangi, yaxshilangan formulalar, kleykovina va laktozasiz, hatto vegetarianlar uchun ham mos. Blisterda qulay bemorga mos qadoqlash va oson foydalanish imkonini beradi. Biz bemorlar uchun barcha afzalliklarni o'z ichiga olgan yangi davolash yechimlarini ishlab chiqdik. O'ylab tanlang. KRKning Neo Solutions'i aqlli tanlov. Perindopril 5 va 10 mg uchun bizning yuragimizdan har bir gipertoniya bilan kasallangan bemorning yuragi uchun. KRKning Perindopril oilasi.